Mana mana la ilon boshdi. Ilon boshdi mana. Kattasi mana. Ishoq qasdi. Ishoq. Ana odam shu. Ha. Ulayni emmagin. Voy u. 5 kilo yo. 5 kilo. Masa 10 kilo. 10 kilo. Mirzo hoji bitta ablaq qat ketamiz. Ketadi. Mana tilamani olyaptimi? Olyaptini. Vasi katta yo. Voy oz tirasa chiqamiz. Qo'y sig'i yer. Anaqa Kichkina bu baliq. Ha? Kichkina ekan. Salla abi ka. İki var mı? İki var mı? Aka bitta to'xtab tur endi. Mana aka mana shunday baxtlar chiyapti. Gap yo'q. Maladis. Sazanchalar, tilon bo'sh.